Mana shu balo, bu men balo deyman. Buni yaxshiligingizga xizmat qilib, sizni jannatga olib kirib ketish qanchalik oson bo'lsa, xuddi shuni aksi ham do'zaxga yetaklash ham shu qadar oson. Bundoq o'tirib hozir hadis o'qib o'tiribmiz, ketida yonida boshqa fahsh turibdi, zino turibdi, odobsizlik turibdi, gunoh ma'siyat turibdi. Uni ham ko'rib qo'yamiz. Qabulmikan hali o'qigan oyatlarimiz, hadislarimiz chegara bo'lishi kerak hamma narsada. Qancha atrofimizda cheksiz bir xirmon turibdi-da, kelib bemalol hammaga yetadigan darajada ajr savoblar turibdi-da, lekin biz olmayapmiz-da, mana shu dunyo bilan ovoramiz. Shuni oldimizda turibdi. Qo'shnimiz, akamiz, ukamiz, do'stimiz, birodarimiz qancha unaqalar. Son sanoqli yo'q. Bir sinchiklab qarab chiqsangiz, qarindoshlaringiz, do'stlaringiz orasida ham qancha qarzdorlari bor. Kasalxonada yotganlar bor. Allohdan shifo tilab shu dorisiga, operatsiyasiga pul topa olmayotganlar bor. Miskinlar, zaiflar ingrab yotishibdi. Biz faqat noz-ne'matlar yeyish bilan ovoramiz, choyxonalarda yallo qilish bilan ovoramiz. Oz fursat qoldi, hadamay Robbimiz oldiga ketamiz. Shularning haqqi hurmati Alloh bizni balolardan saqlab turibdi. Biling azizlar. Shularning haqqi hurmati yomg'ir yog'ib turibdi, qor yog'ib turibdi. Shularning haqqi hurmati yer yutmayapti bizni. Zilzilalardan asrab turibdi Robbim. Mana shularning haqqi hurmati.